Ajal va rizq o'lchovlidir. Ajal to'g'risida Qur'oni Karimning Oli Imron surasida shundoq deyilgan. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rohmanir rohim. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi'iznillahi kitaban muajjala. Hech bir jon Allohning iznisiz o'lmas. Bu yozilgan ajaldir. Nisa surasida bu haqida quyidagicha aytiladi. Aynama takunu yudrikkumul maut. Qayerda bo'lsangiz ham o'lim sizni topadir. Bu oyatlar hayotdagi biz ko'rib turgan narsalarni tasdiqlaydi. Har kuni ko'ramizki, ajal taqdirdan bo'lib, undan qochib qutulib bo'lmaydi. Kimdir yurib turib birdaniga vafot etadi. Uning hech bir kasali ham yo'q. Hatto ba'zi bir shifokorlarning aytishicha, inson tug'ilgan kundan boshlab hayotining tugashida ishtirok etadigan mikroblarga ega bo'lar ekan. Insonning ajali taqdirdan bo'lsa, uning rizqi ham o'lchovlidir. Alloh taolo Oli Imron surasida Inna Alloha yarzuqu man yasha'u bighayri hisob degan, ya'ni albatta Alloh xohlagan kishisiga behisob rizq beradi.